Turfa olam sizga hozir nega ayollar erkaklardan ko'proq yashashini ko'rsatib beradi. Bu hazil albatta, Yevropaning ayrim ommaviy axborot vositalariga tegishli bo'lgan saytlardan birida shunday mavzu ko'tarilgan. Nima uchun erkaklar ayollardan kam umr ko'rishadi? Bu haqiqatdan ham aniq isbotlangan fakt bo'lib, umumiy statistikaga murojaat qiladigan bo'lsak, erkaklar ayollardan uzog'i bilan 2 yil kam umr ko'rishadi. Buni isbot sifatida esa quyidagi suratlarni taqdim etish mumkin. Thank you.